Bu qo'zilarimiz kechagilarga nisbatan puli yengil. Sababi optim narxlarda kelganligi uchun sizlarga e'tiborlarga havola etyapmiz. Albatta videoda oxiriga qadar ko'ringlar. Videomizga oqsa like tugmasidan ham eslatadigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaringiz mumkinsizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutmagan holatda mana shu qo'zilarimiz haqida ma'lumotni boshladik azizlar. Azizlar ko'rib turibsizlar, qo'zi qo'chqormi? Sen qo'zi qo'chqor. Haqiqiy Tojikiston hisori qo'zi qo'chqorlari. Ko'rib turibsizlar, mana junlari ham silliq, oyoq qo'li cho'ziq. Boqadigan tayyorda bundan bag'iga uji ko'klamga hayda sekin aldabalda qo'y qiladigan qo'ylarimizdan. Bular qachon keldi aka? Bugun ertalab keldi. Ab janavorlar juda uji och qopdi hamda bu qo'ylarimiz. Chechadan uji yem beradigan ekan. Yo'l yurdi, hali uji charchog'i ham chiqqan yo'q. Azizlar bag'iga emlamasini qissa ham bo'ladi va yana jitcha gideta bir 2 oy 3 oy boqib turib, keyin emlamasini qilsangiz ham bo'laveradi. Sababi junini ham olinmaydi hozir. O'tgan videomizda aytib o'tib ketdik, junini qaysi paytda olinadi. Qo'ydi o'zi bu qo'zi qo'chqorlarimizni juni o'sha yelkasidan o'zi yorilishni boshlaydi. Shunda junini olishni tavsiya qilaman. Sababi qo'zini o'zini jun ko'targan paytida junini olinsa, kelajakda o'zi davom etaveradi. Yana bu qo'ylarimizga ham o'sha ena sutidan o'rnini bosish uchun nima berish kerak? Bu qo'ylarimizga o'sha ertalab talaga haydab turib va o'sha talaga chiqishdan oldin bir piyola drabilka, makkani drabilkadan chiqarilgani va kech payt mana shu qo'zlarimizga taladan kelgandan keyin o'tga haydaydigan bo'lsa, agar imkoniyatingiz bo'lsa, o'sha makka bug'doyni berib qo'ysa bo'ladi. Atak uy sharoitida boqiladigan qo'ylarimiz bo'ladigan bo'lsa, uy sharoitida boqilgandan keyin bu qo'ylarimizga o'sha sho'rxa somon yoki maxsus attan-mattan o'tlarni topib yoki o'sha agarotingizni burchaklarida boqib yurib turib, keyin o'sha sho'rxa-porxa somonlarni berib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu qo'ylarimiz asosiy qonni to'yib turib, o'sha biz aytgan makka bug'doylarni drabilkadan o'tkazib, bir piyoladan kuniga 2 mahal yeb turadigan bo'lsa, qo'ylarimiz uje mashi ketishda davom etaveradi. Hech qanaqa o'zgarish bilintirmaydi.